O'ylab bakmaptikeman. Faqat 2 oylik tofu bilan jachang tofu qilsak go'shtimi yeyishlik bo'ldig'ini. Buni bo'libmi oilada mifam bilan birga yesak alomat mas keladi. Qilish usulim bakla oddiy, bir qatim ko'rsin chuqur bugunalaysiz, amsa gunish boshlaylik ketdi. Avval 2 oy setib olgan tofuni suratdagidek mana shunday 3 bulan alasi to'g'raymiz. Qililiqi bo'lsa muvofiq adati bo'z bo'ladi. Arliq ko'ra misha kepsa urug' tuqqanlar, qo'llash yuzsizni yurak yultuzni basqach ko'rsan rahmat. Mana tofunim to'g'rab tayyor qilib qoldik. Ondan ko'k yoshlardan ko'k qizil lazlarni ham 3 bulan alasi to'g'rab olamiz. Keyindan qozon gaz miqdorida may qo'yamiz. Ishlatganim bo'lsa al-nurining tuvan besam, tuvan temperaturasi siqilgan tunji siqim 1-daraja qichmeyi. Qichmeyning alaylik bo'lsa oson qizartadi. Bizning maqsadimiz bo'lsa tofuni qizartish va qatirish bo'g'achga qichmeyi ishlatamiz. Ondan bir diqqat qilgan ish bo'lsa, tofuni zaliq qilganda cho'qim mayning temperaturasi yuqori bo'lishi kerak. Buni nemishqa yog'da zaliq qilamiz deganda birinchidan izib ketishni oldini olamiz. Ikkinchidan bo'lsa, tofuni yog'da bir zaliq qilib olsak, texim yeyishlik bo'ladi. Amiz qo'rishni boshlab ketaylik. Qozon gaz miqdorida may qo'yib, zanjil so'ng piyoz solib, bir necha qo'rib etib, tofu qo'rimiz tetis qo'ysa yoki ma'nodek alayda ochiq tomoqlar o'rtaq tushadigan haddan bag'ni alayda qo'rim tetis qo'ysin bir qo'shib solib, birdan qo'rib tetis qo'ning rangi va ta'mini to'liq chiqarib, baya zaliq qilib olgan tofuni solib, bir necha aralashtirib qo'rib etib, ustiga nayt az miqdorda suv qo'yamiz. Navoda suv qo'yishni yoqtirmaydiganlar suv qo'ymay mushbat qo'rsanglar bo'ladi. Chunki men mehmlar yeyishga azroq suv qo'yib qo'rdim. Ko'k qizillardan mo'rlarni solib, az miqdorda tuz solib, bir necha aralashtirib qo'rib, yana az miqdorda yo'l rahmal berib, yana bir necha aralashtiriblar taqsigilib iste'mol qilishni boshlasak bo'ldi. Hamsa oxirida meni izchil yuraklarni besib qo'llab kelayotgan tuqqanlar ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Kelar sani ko'rishaylik, xayr xo'sh.